Yetishdi mana endi penaltilar aktiv jarayoni. Abduvohid ketdi. Birinchi zarbani qaytar va omad bilan boshlaylik. Nurafkan to'p oldida zarba yo'llandi. Abduvohid topgandek edi. Topgandek edi-yu, salgina, ozgina yetib bormadi, ozgina. Kuchli tepdi hamda Nurafkan. Mana ozgina santimetrlar yetmadi. Bizdan Eldor Shomurodov boshlab beradi. Eronga qarshi avvalgi o'sha Kaffadagi turnirda penaltidan foydalana olmagandi. Lekin undan keyin bu Turkiya chempionati to'purariga aylandi. Hozir zo'r formada, Turkiyaning ayni vaqtdagi eng yaxshi hujumchisi bo'lib turibdi, agar fakt bo'yicha gapiradigan bo'lsak. Shu yerda ham mana hozir hal qilish kerak. Beyranvandga qarshi. Eldor zarba 1-1. Ishonchli, xotirjam va ayyorona zarba. Eldor ortiqcha emotsiyasiz. Nega? Chunki u jamoaga ko'rsatish kerak. Hammasi normal ketyapti. Nazorat ostida. Abduvohidning navbati ishga kirishishga va Eron tomonidan Muhammad G'urbani darvoqe Al-Vaqtida o'ynaydi Birlashgan Arab Amirliklarida. G'urbani Ne'matov. Hop. Tomosha qilamiz. G'urbani zarba markazga tepdi. Abduvohid esa boyagidek nariga, ya'ni o'zidan chap tomonga sakradi. Sakrab bo'lgan edi hamki, ko'rdi markazga to'p kelayotgan. Lekin kech edi. Xo'p, Jamshid Iskandarov bu standartlar ijrochisi. Odatda o'sha klubda, terma jamoada maydonga tushganda ham standartlarni ijro etadi. Menimcha u ham ishonchli tepa olishi kerak. Chalg'ityapti Bayranvand. Qarama unga Jamshid. Ruxsat berildi. Zarba Iskandarov ham markazga tepdi. U ham markazga tepdi. G'urbaniga o'xshab va qizig'i Bayranvand ham sakradi o'sha tomonga, lekin oyog'i qolib ketdi. Oyog'i qolib ketdi. Shu oyog'i bilan qaytadi. Mana sakrab bo'ldi hamki, oyoq endi mayli, hozir hamma narsa Abduvohidga bog'liq. Hali imkoniyatlar bor. Ne'matovda Mahdi. Abduvohid qutqarasan bitta, ha? Qutqaradigan joyi. Zarba yaxshi. Ne'matov qutqarasan dedik, qutqardi. Bunday gapga kiradigan yigit. Qiyin vaziyatda sahnaga chiqdim. Juda ham zo'r, juda ham zo'r hatto. Pastki burchakdan olib chiqdi. Abdulla Abdullayev himoyachi. Shu boy qizilli epizodda qatnashdi-yu, bu unutilishi kerak. Mana hozir bitta yaxshi tepib bersa bo'ldi, unutamiz. Ruxsat bor. Abdullayev judayam ishonch bilan tepyapti, pastki burchakka yumalatib. Taxminan Eldorga o'xshab, faqat bu tarafga, narigi burchakka, pastki burchakka. Beyranvand chalg'itishga maksimum harakat qilyapti har gal. Shunga qaramasdan turib tepdi. Eronning navbati, hisob tenglashdi. To'p oldida Majid Husayni. Bu ham Turkiyada o'ynaydi, Kayserisporda. Ne'matov ham tikka qarayapti ko'ziga. Ruhan u ham bosim qilmoqchi Majidga. Mana yana bittami? Yana bitta bo'ldi. Zarba yo'q. Bu safar topa olmadi Ne'matov. Eron bilan shuncha hayajonli o'yinlarni boshdan kechirib yetmaganiga yana penalti tepishyapmiz bular bilan. Bir video ko'rdim, eronlik jurnalistlar yana O'zbekistonmi deyotgan. Rustam Ashurmatov. U ham Eron chempionatida o'ynaydi yaqindan boshlab. Istiqlol. Yaxshigina pushkasi bor Rustamning ham. Ana Ashurmatovning zarbasi kuchli tepdi. Beyranvand yetib bora olmadi bu to'pga. Teng ketyapmiz. Shu o'zaro o'yinlarimiz qanday o'tsa, penaltilar ham shunday o'tyapti. Sinxron xatolar, sinxron aniq zarbalar, hammasi tengma-teng. 3-3 va oxirgi zarbalar bu yog'iga. Bo'ldi. Ana endi kulminatsiyaga yetib keldik. Erondan oxirgi zarba ijrochisi 5-raqamdagi Millat Muhammadiy. Tajribali, 32 yoshda himoyachi, chap qanotda o'ynadi. Chapaqay. Mabodoga ma'lumot o'rnida. Xo'p, Abduvohid Ne'matov hozir qahramonga aylanishi mumkin. Va aylandi. Aylandi. Qoyil rahmati. Abduvohid. Ey. Shaxsan beraman deyapti to'pni. Kim tepadi bizda oxirgi zarbani? Ana o'shanga beradi to'pni hozir Abduvohid. Super save deb qo'yaylik, o'yinda kamroq haligi shunaqa vaziyatlar kam bo'ldi. Akmal Mazgavoy, Birlashgan Arab Amirliklari chempionati vakili, Birlashgan Arab Amirliklarida bizga hal qiluvchi zarba bilan g'alaba keltirishi mumkin. Kayfiyati yaxshi, o'ziga ishonyapti. Beyranvand chalg'itishga qancha harakat qilmasin, Akmal sovuqqon futbolchi. Ishonamiz. Zarba! Gol, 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 gol! Yana yutdik Eronni. Ketma-ket ikkinchi marta, ha, penaltilar seriyasida, lekin o'sha qizil bilan yanada bu g'alaba yoqimli bo'lyapti bizga. Zo'r tepdi Akmal Mazgavoy, chiroyli nuqta qo'yib berdi. Ha, bu o'rtoqlik turniri, lekin mayli, bu ham bir yutuq, bu ham bir yutuq. Eron ustidan erishilgan har qanday g'alabamiz yutuq. Va mana milliy jamoa futbolchilari, shtab a'zolari hamma birgalikda g'alabani nishonlamoqda.